Qarsiylik bizga san'atkorga nima kerak? Qarsiylik shunaqa zo'rdi. İnsanlar juda ham kamtar, yaxshi insonlar. Albatta bu bo'layotgan tadbir juda kerakli tadbirlar. Men boya aytib o'tdim, bu Jizzaxda meni bobomni nomlariga atab musiqali drama teatri qo'yilgan Yunus Rajabiy nomidagi musiqali drama teatri. Albatta biz boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz bu Jizzax xalqiga. Biz juda g'ururlanamiz shu yurtda bizani bobomizni eslab shunda katta inshoot borligidan.